Ananaviy tarzda o'tkazilib kelinayotgan xalqaro tasviriy va amaliy san'at festivali o'z ishini boshladi. Tadbir Toshkent shahri va viloyatlarida 19 aprel kuniga qadar davom etishi ko'zda tutilgan. Unda tajribali rassomlar, san'atkorlari hamda yosh iste'dod egalari ijodiy ishlarini namoyish etishmoqda. Xalqaro festival tantanali tadbir bilan ochildi. Festivalda asosan Turksoy, xalqaro turkiy madaniyat tashkiloti mamlakatlari, shuningdek Janubiy Koreya va Fransiyadan 70 nafar xorijlik ijodkor ishtirok etishmoqda. Turksoy tashkilotiga a'zo bo'lgan hamma mamlakatdan 3-tadan rassom chaqirganmiz. Ana shu rassomlarimiz bugun o'z asarlari bilan yurtimizga tashrif buyurishgan, o'zlari ham kelishgan. Undan tashqari bu safar biz ancha yillardan beri Koreyaning Kimyong universiteti bilan hamkorligimiz bor. Mana shu Kimyong universitetidan 50 nafar studentlar va o'qituvchilar birgalikda o'z asarlarini olib kelishgan. Undan tashqari yana bir 25 ta sportsmenlar ham bizning festivalimizga tashrif buyurishgan, ularning chiqishlari ham bo'ladi. Har yilgidek o'zimizning maktablarimizda mana hozirgina Pavel Binkov nomidagi tasviriy san'at maktabimizning defilesi boshlandi, libos chiqishlari. O'ylaymanki, bu yilgi tasviriy va amaliy san'at festivali avvalambor kengaydi, ikkinchidan do'stlarimiz ko'paydi, do'stlarimiz soni ko'paydi. Badiiy akademiyaning markaziy ko'rgazmalar zali galereyasi va bog' hududida yosh mo'yqalam sohiblari, haykaltarosh kulollar, ganchkor hunarmandlar o'zlarini eng sara asarlarini namoyish etishmoqda. Bizada haykaltaroshlik yo'nalishi bo'ladimi yoki rassomchilik yo'nalishi, dizayn yo'nalishi, libos dizayn yo'nalishlari yoki kulolchilik bo'ladimi yoki xalq amaliy san'ati vakillari bo'ladimi? Bilasizmi, bizani asosiy maqsadimiz mana shu darajamizni ko'rsatish va undan tashqari qaysi darajada bizada meros bo'lib qolgan mana shu san'atlarimizni yo'nalishlarini bugungi kunda biz davomchisimiz degan savolga o'zimizga ham javob olamiz. O'zimizni ham yutuqlarimizdan ko'ramiz, ham bir-birimizga solishtirish imkoniyati bo'lgani uchun kamchiliklarimizni ham bartaraf qilishga harakat qilamiz. Shuningdek, xalqaro festivalning ilk kunida Fransiyaning O'zbekistondagi elchixonasi rassomlar Jean-Marc Yankovich va Kristof Bleyning Cheksiz dunyo komikslari ko'rgazmasi bilan kutib oladi. Bu yerda energiya, atrof-muhit, urbanizatsiya va hokazo mavzular yoritilgan. Ushbu loyiha yozuvchi va rassom o'rtasidagi dolzarb ekologik muammolar haqida suhbatdir. Festival doirasida ta'lim muassasalari o'qituvchilari, taniqli rassomlarning mahorat darslari, shuningdek, maqomning rangi bormi ilmiy amaliy konferensiyasi ham bo'lib o'tadi.